Huquqbuzarlikka oid yana bir xabar. Samarqand shahrining Rajab Amin mahallasida bir necha kun oldin yo'l chetida piyoda ketayotgan qizaloqni yuqori tezlikda harakatlangan Gentra avtomashinasi urib ketgan. Guvohlarning aytishicha, haydovchi hodisa joyidan qochib ketgan. Muxbirimiz Malika Saidova mazkur ayanchli voqea tafsilotlarini o'rgandi. 24 sentyabr kuni soat kechki 18:30lar atrofida Samarqand shahri Pinchkent ko'chasidan harakatlanib ketayotgan avtomobili yo'ldan ketayotgan 15 yoshli qizni urib, voqea joyidan yashiringan. Biz ayni vaqtda bemor qizimizning holidan xabar olish uchun Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markazi Samarqand filialiga tashrif buyurdik. Oyog'i shilinib ketgan, bunidan qon kelib. Og'riydi-yu, hammayni chidasa bo'ladi. Sog'ayib ketsam bo'ldi. Telefon uyga aydi. Maydacham, jiyancham telefonni olib chiqdiki, 100 marta telefon bo'lgan. Apa tez srochni keling-u, baland shuni havosiga dedi. Sonra o'zimni qo'yarga joy topa olmay, ammamni o'g'li bilan chopib keldik. Kelsak, u ham shega bir ahvolga yotibdi. Ustlari yirtilgan, boshlariga toshlar kirilgan, nersa qilingan, strashni urilgan holaga o'zini bilmaydi. Koma holaga kelgan. Jabrlanuvchi 15 yoshli qiz tikuvchilik kursidan qaytayotganda ushbu voqea sodir bo'lganini ma'lum qildi. Maktabdan keyin tikish sohasi bo'yicha ketaman to'garakka. To'garakdan qaytotdim. Kelishi chetdan, chunki ko'chani u betiga odam yurayotgan joyda g'ishtlarni olib tashlangan edi. O'shaning uchun men ko'cham bu betidan asfalt chetidan kelayotgan edim. Mashinaga ham xalaq berganim yo'q. Chetdan kelayotgan paytim nima bo'lgani esimga yo'q. Yarim yo'lgacha kelganim esimga. Bolalar jarohatlari va xirurgiyasi bo'limi mudiri Azim Ulug'murodovning bildirishicha, hozirda qizning ahvoli o'rta og'ir darajada. Yopiq kranial cerebral travma, ya'ni bosh miya jarohati, bosh miyani lat yeyishi, undan tashqari qorin bo'shlig'i a'zolari yopiq jarohati, ko'krak qafasi a'zolari yopiq jarohati tashxislari bilan bemor mana shu yerda navbatchi vrachlar tomonidan kuzatilib, bugungi kunda bemorning ahvoli o'rtacha og'irlikda. Mana o'tkir xirurg kasalliklari inkor qilingan, shoshilinch yordamga hozircha muhtoj emas, lekin bo'limda mana shu bemorni standart asosida davolash davom ettiriladi. Avtohalokat sodir bo'lganida yaqin atrofda bo'lgan insonlar jabrlanuvchini shifoxonaga olib borishgan. 24 sentyabr kuni kechqurun 6:30lar oralig'ida shovqin bo'ldi. Tashqariga chiqsak, mashina urib ketgan ekan. Haydovchi qochib ketdi, urib to'xtamadi. Ahvoli juda og'ir edi, o'ziga yo'q edi. Skorani kutib o'tirmadik va o'zimiz mashinamiz bilan urib ketdik. Rajab Amin mahallasi hududidan o'tgan ushbu Pinchkent ko'chasi haqiqatdan ham juda ham serqatnov. Jabrlanuvchi qizimiz ta'kidlaganidek, hozirda ushbu yo'lning piyodalar uchun mo'ljallangan yo'lida ta'mirlash ishlari olib borilmoqda va undan harakatlanish imkonsiz. Samarqand viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan olib borilgan qidiruv ishlari davomida haydovchi va uning mashinasi ustaxonadan topilgan. Bildirilishicha, ushbu haydovchiga nisbatan qonuniy hujjatlar rasmiylashtirilib, tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Mazkur holat yuzasidan Samarqand tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Malika Saidova, Ravshan Ahmedov, Zamon informatsion dasturi uchun Samarqanddan.